O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining Orol bo'yi mintaqasini rivojlantirish qo'mitasi raisi o'rinbosari senator Botir Matmuratov joriy yilning 7-oktyabr kuni Eliqada tumaniga tashrif buyurdi. Tuman hokimi Saydaman Saydalinovich Avezov bilan birgalikda hozirda barchaning diqqat e'tibori qaratilayotgan fermer xo'jaliklari dalalarida yetishtirilayotgan paxta xom ashyosini terib yig'ib olishda faollik ko'rsatayotgan terimchilar bilan uchrashib, ular uchun fermer xo'jaliklarida yaratilgan sharoit va imkoniyatlar bilan yaqindan tanishdilar. Tumanning Sharq yulduzi ovuli fuqarolar yig'inida joylashgan ilg'or ravnaqi fermer xo'jaligi davlatga paxta topshirish rejasini birinchilardan bo'lib bajargan fermer xo'jaliklaridandir. Ayni kunlarda ham paxta dalasida yetishtirilgan paxtani yig'ib terib olish ishlari jadallik bilan olib borilib, paxtani belgilangan rejadan 2 barobar ortiq bajarmoqda. Shunday faollik va jonkuyarlik ko'rsatayotgan fermer xo'jaligi rahbari va terimchilarga senator tomonidan televizor va boshqa qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Endi mana yaxshi test terimning bir usullarini o'rgating bolalarga, yaxshimi? Qora yengil yurgan bilan paxta tera olmaysan. O'zi bularning texnologiyasi bor. Hali yana. Qani? Asada degan bor mana. Qani? Ay, malakas. Shundan so'ng fermer xo'jaliklarida terimchilar uchun yaratilgan sharoitlar, issiq ovqat va avtomashina hamda paxta pullari o'z vaqtida berish tartibi qay tarzda tashkil qilinganligi bilan tanishib, terimchilarga ulkan zafarlar tiladilar. Keyingi fermer xo'jaligi esa Oqchakol ovul fuqarolar yig'inidagi ochil tojik fermer xo'jaligi bo'ldi. Bu yerda ham terimchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishib, ularga ham sovg'alar topshirdilar hamda konsert dasturi ham tashkil qilinib, terimchilar larga ma'naviy xordiq baxsh qilindi. Fermer xo'jaligiga qarashli paxta dalasida ming mashaqqat ila yetishtirilgan oq oltinni ham ko'zdan kechirib, paxta hosilini yuksak bo'lishini tiladilar. Kuzning salqin va yog'inli kunlarida ham dalalarda yetishtirilgan milliy boyligimiz hisoblangan paxta xom ashyosini yig'ib terib olishda faollik ko'rsatayotgan fermer xo'jaligi va terimchilarga davlatimiz tomonidan qaratilgan bu kabi e'tibor va g'amxo'rlik ularning yanada ilg'orlik ko'rsatib, xirmonimizni yanada yuksaklarga ko'tarishiga turtki bo'lsa, ajab emas.